Hurmatli o'rtoqlar, man asl makon turizmiga berilgan mana yangi mashina. Bu mashina bilan dunyoni hamma joylarga borsa bo'ladi. Chiroyli imkoniyatlar bor, chiroyli alisi bor hammasi. Mana xudo xohlasa marshrutimiz boshlandi. Mana Al Buxoriydan boshlaymiz. Al Buxoriyga borib ziyorat qilib, Al Buxoriydan keyin Samarqandga, Samarqandlarni ko'ramiz. Buxoroga boramiz. Buxorodan keyin Xorazmga o'tamiz. Bu joylarga borish uchun imkoniyati bor. Juda yaxshi, har tomonlama sharoit qilingan. Mana joylarim kengina. Xudo xohlasa marhamat, заказ bersalaring, shu mashinani biz sizlar birga jo'natamiz. Marhamat, kelinglar, o'rtoqlar. Asl makon turizm sizga BAV M7 orqali haqiqiy komfortni taqdim etadi. Keng salon, yumshoq o'rindiqlar, sokin va xavfsiz yo'lni. Endilikda siz 7 o'rindiqqa ega ushbu komfort mashinada O'zbekistonning eng go'zal maskanlariga charchamasdan zavq bilan yetib borasiz. Har bir kilometr qulaylik, har bir safar bu unutilmas xotiraga aylanadi. Asl makon turizm orqali mana shunday komfort sayohatni boshlash uchun pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling.